Hoy. Hammalarga salom. Sizlar bilan o'sha YouTube emas, nikimni almashtirdim. Steve Game deb. Короче, bugungi videoda bizlar boshqa qishloqqa ko'chib keldik do'stlar. Hozir qishloqni ko'rsatib o'taman sizlarga. Mana bu meni uyim. Mana. Qishloq meridan so'radim. Qayoqqa? Chiq uyimdan. Yo'qmi, kirib olgan, qaranglar do'stlar. Lekin hali hamma narsani olib bo'lgan yo'qman. Chiqib ket. Mayli. Короче, do'stlar, yaqinda qo'shib keldim, shuning uchun verstak ularim yo'q. Uy bular mana yasab oldik. Bu nechinchi qishloq ekanligini bilmayman. Lekin do'stlar mana bu bizning qishloqqa o'xshashligi mumkin, mana ko'rib turibsizlar. Qaranglar, bizning qishloqqa o'xshaydimi, o'xshamaydimi yozib ketamiz. Ko'rsatib chiqaman endi qishloqni, boshqa nima qilaman. Mana bu bizlarni uyga o'xshaydigan o'xshash uy. Ko'rib turganingizdek hamma yeri o'xshashroq endi. Lekin bilmadim do'stlar. Yo'q, lekin mana bular o'xshamaydi do'stlar. Bizlarning o'z qishloq qanaqa edi do'stlar? Bizlarning qishloqda boshqacha edi, bizlarning qishloq. Mana meni polizim. Mana bu mening polizim shekilli. Qaysi mening polizim? Yo, merdan olmaganmidim. Unutib qo'ydim. Kechami ko'chib keldim. Qachon ko'chib keldim do'stlar? Bir haftami, kechami? Qachon bo'ldi? Hamma narsa esimdan chiqib ketgan, короче. Hozir bizlar mana bu uyni tepasiga, mana bu yerga mana bir narsa yasashimiz mumkin. Yasaymizmi, yasamaymizmi bilmadim. Mana bu yerga mana. Mayli. Kelinglar, uni bu videoda ishlashga, yasashga harakat etamiz. Hozir bizlarga nima kerak bo'ladi? Masalan, nima degan, mana bunda kerak bo'ladi va bizlarga narvon. Mana qurib oldim do'stlar. Ko'rib turibsizlar mana. Bu yerdan pastdan bunda qilib tushamiz va bunda qilib pastdan minib, pastdan minib buni yopib qo'ysanglar bo'ladi mana. Shunday. Bu yerda o'tirib, masalan mana bu yerda o'tirib olib choy ichsanglar bo'ladi. Любой narsani qilaverasizlar, короче. Hovliga chiqamiz. Hovlida nimalar bo'lyapti do'stlar? Nemcha hech nima bo'lmayapti. Mana tepada bunday ko'rinadi hovli do'stlar, chiroyli emasmi do'stlar? To'xtab turinglar do'stlar. Bir g'oya keldi, lekin uni qilishimiz, qilamizmi, qilmaymizmi bilmadim do'stlar. Hozir qilib ko'ramiz shu g'oyani. Buni yasab oldim. Do'stlar, g'oyamdagidek bo'lmadi-yu, lekin endi boshlanishiga zarur sotib olmadik. Ko'rib turibsizlar, sotib olmay o'zimiz yasadik do'stlar. Mayli. Sotib bizlarda огород bor do'stlar. Endi pastga tushamiz va buni yopib qo'yamiz do'stlar. Va uxlaymiz. Hamma hammaga xayr.